Largusimiz aksiya bahoda aytishlaringiz mumkin. 55 million so'm berib beramiz. 2013-yilda ishlab chiqarilgan Lada Largus Renault motor bo'ladi. Mashinamizda Renault motor toza bosilgan, hamma dokumentlari to'q ekan. 55 million so'm beramiz propanda. O'zi toza motor bilan 60 mingmi, 70 ming yurgan ekan. Kraskalari bor. Kraskasi sepilgan. Yana ichlari, kuzovlari ishlangan. Kuzovida ish yo'q. 2013 yilda ishlab chiqarilgan. Arzon bahoda 55 million so'm aktsiyangizlar bo'ladi. Naqd pul bilan kelsangizlar, yana qaytib beramiz ustida. Aksiya bahoga tushdi ha. Kimga qiziq bo'lsa, shunday arzon bahoda Largus qarab bo'lganlara videomizni ulashib qo'yasizlar, yurtdoshlar. Hozir motorlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Mashinamizda propan qo'yilgan. Mashinamiz propanda. Mana Renault motor bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, kelib ko'rib olaverasizlar. Hamma mestalari joyida, 55 million so'm.